xalq og'zida erkak kishiga 3 marta omad keladi. Ushlab olsa boyib ketadi. Ushlolmasa 1-2 bo'lmaydi degan botir tushuncha yuradi. Hatto shu 3 ta omadini kutib yurganlar ham bor. Iltimos, shunday insonlarga nasihat qilsangiz. Bismillah va salatu vasalam ala rasulillah va ba'd. Bunday tushuncha o'zi aslida Alloh subhanahu va taoloning qonun qoidasini tushunmaslikdan kelib chiqqan tushuncha. Alloh taolo insonga 3 marta beradi, 3dan keyin bermay qo'yadi degan joyi yo'q. Alloh beraveradi, beraveradi insonga. O'sha berganda inson uni qilib foydalansa, foydalanib ketaveradi. Agar foydalanilmasa, foydalanmay o'shandan ziyon ko'rib qolaveradi. Ulardan eng katta imkoniyatdan foydalanishlik birinchisi iymon keltirishlik. Haq kelgan paytda bu omadi kelgan odam iymon keltiradi. Yana omadi kelishlik deganda ilmga imkon bo'lishligi. Ilmga imkoniyat bor bo'lgan paytda ilm o'rganib qoladi inson. Uylanishlik imkoniyati bor bo'lgan paytda uylanib qoladi. Boylik topish imkoniyati bor bo'lgan paytda boylik topadi. Inson eng katta imkoniyat bu imkon, eng katta baxt insonni iymonli bo'lishligi va tavfiqda bo'lishligi va dinida tushunchalik bir faqih bo'lishligi. Mana bu narsalarni biz hisobga ham olmaymiz. Yigitda omadi kelishligi degani faqat pulni ko'payishligini tushunamiz. Ba'zan bu pulni ko'payishligi bu g'irt omadsizlik bo'lishi ham mumkin. Yigit bir katta bir mansabda ishlaydi, u omadi chopgan, tagida mashinalari bor, butun hamma narsasi bor deyiladi. Aslida Alloh taolo tamomila omadni undan yuz o'girtirgan bo'lishi mumkin uni. Alloh taolo aytgani kabi wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azvajan minhum zahratal hayatid dunya. Ulardan ba'zi bir toifalarga biz dunyo hayotini ziynati qilib turib, ko'zga chiroyli ko'rinayotgan gulday qilib turib bergan moli dunyoga ko'zingizni cho'zmang degan. Odamlar o'ylaydiki, o'sha narsani yaxshi deydi. Mana Qorun butun ziynatida odamlar ichiga chiqqan paytda Alloh taolo aytdiki, o'sha fahoraja ala qavmihi o'zi qavmiga o'zini ziynatida chiqdi. Ana shu paytda fi ziynati qala alladina o'shanda bilmaydigan odamlar, ya'ni ilmsiz odamlar aytdiki, bay bay, Qorun qancha ham katta bir yaxshilik berilgan odam. Shunchalik ana Alloh bergan odam bu devordi. Ahli ilm bo'lgan odamlar aytdiki, "Bu bunaqa demanglar, u noto'g'ri, bu Alloh taoloning bergan savobi, Allohning bergan fazli yaxshi. Bu yaxshilik emas" deganda odamlar, shu ilmsiz odamlar shu bilan aldangan. Ya'ni Qorunni Xudo bergan odam deb tushungan ular. Alloh bergan bunga deb tushungan, omadi kelgan yigit deb tushungan. Aslida nima bo'ldi keyin? Alloh taolo uni va hovlisini shuni yerga yutqizib yubordi. Omadmi shu endi? Qanaqa omad bo'ladiki, insonga berilgan mansabi uni dunyosini ham oxiratini ham kuyishga olib kelsa. Shu omadmi shu? Qanaqa omad bu insonga berilgan moli dunyosi uni dunyosini ham oxiratini ham kuyishga olib kelsa. Omad emas bu, omadsizlik, baxtsizlik bu narsa. Shuning uchun avvalambor biz omad nima ekanligini yaxshi tushunishimiz kerak. O'zi baxt saodat nima ekanligini yaxshi tushunsak, u narsa bir marta, ikki marta emas, bir umr Alloh taoloning fazli bizni ustimizga to'kilib turishligini, Allohning marhamati doim xuddi yomg'irdek ustimizga quyilib turayotganligini va insonlar buni rad qilayotganligini inson ko'radi. Allohu a'lam.